Mamlakatimizda aholining ijtimoiy himoyasiga alohida e'tibor qaratilib, ijtimoiy xizmat turlari va ko'lami kengaytirib kelinmoqda. 2023 yil 1 iyunda davlatimiz rahbarining aholiga sifatli ijtimoiy xizmat va yordam ko'rsatish hamda uning samarali nazorat tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni qabul qilingan edi. Unga muvofiq O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzurida ijtimoiy himoya milliy agentligi tashkil etildi. O'tgan davrda agentlik tomonidan ijtimoiy himoya tizimining samaradorligi va manzilliligi joylarga chiqib o'rganildi. Bu jarayonda tizimni mahalla darajasida adolatli tashkil etish, to'g'ri moliyalashtirish, og'ir ahvolga tushib qolgan odamlarning ijtimoiylashuviga ko'maklashishda kamchiliklar borligi ayon bo'ldi. Masalan, ijtimoiy himoya tizimi bilan 250 ta xizmat qamrab olingan bo'lsa-da, aholi ularning yarmini ham bilmaydi. Tizim muhtojlarga pul berish bilan cheklanib, ularni og'ir vaziyatdan chiqarishga xizmat qilmayapti. Mahalladagi 7lik xonadonga kirganda har biri o'ziga tegishli masala bilangina shug'ullanyapti. Joylarda 5000 nafar ijtimoiy xodim zarur bo'lsa-da, ta'lim muassasalarida ijtimoiy ish yo'nalishi bo'yicha yiliga 300 nafar mutaxassis tayyorlanadi. Taqdimotda ushbu ma'lumotlarni tizimli hal etishga qaratilgan takliflar ko'rib chiqildi. Ularga ko'ra, endi mahalladagi 7lik uchun ijtimoiy xizmatlar bo'yicha yagona savolnoma ishlab chiqiladi. Bunda har bir oiladagi ijtimoiy muammoning sababi, ularga ta'sir qiluvchi omillar aniqlanadi, mavjud imkoniyatlar baholanib, ularni og'ir vaziyatdan olib chiqish bo'yicha ijtimoiy xizmatlar safarbar qilinadi. Saxovat va ko'mak jamg'armasidan yordamlarni oilaning ijtimoiy ahvolini individual baholash asosida ko'rsatish yo'lga qo'yiladi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Kolumbiya universiteti mutaxassislari ishtirokida ijtimoiy ish bo'yicha ta'lim dasturlari to'liq yangilanadi. Shuningdek, kelgusi o'quv yilidan ijtimoiy ish mutaxassisligi bo'yicha qabul kvotalari 2 barobarga oshiriladi. Nogironligi bo'lgan aholi bilan ishlash bo'yicha ham dolzarb masalalar bor. Nogironlikni belgilash shartlari va tartibi shaffof emas. Ularni ta'limga va ijtimoiy hayotga jalb qilish uchun qulayliklar kam. Shu bois nogironligi bo'lgan shaxslarning ishlashi va kasb-hunarga o'qishida to'siqsiz muhit yaratish uchun ularning mehnatga layoqatini belgilash amaliyotini bekor qilish taklif etilmoqda. Nogironlikni kasallik tashxisiga qarab emas, balki shaxsning mustaqil harakatlanishi, o'ziga o'zi xizmat qilishi, muloqot qobiliyati va ijtimoiy hayotdagi ishtirokiga qarab belgilash tizimiga bosqichma-bosqich o'tiladi. Tashkilot va korxonalarga nogironligi bo'lganlarni ishga olish orqali 20 mingga yaqin muhtoj shaxslar bandligini ta'minlash choralari ko'riladi. Davlatimiz rahbari bu takliflarni ma'qullab, tegishli hujjatlarni ishlab chiqish, hayotga samarali joriy etib, odamlarni og'irini yengil qilish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Prezidentimiz oldida ijtimoiy himoya agentligining 2024 yildagi ustuvor vazifalariga bag'ishlangan hisoboti muhokamasi bo'ldi. Unda og'ir vaziyatga tushib qolgan fuqarolarimiz bilan ishlash tizimi, mahallada ishlash tizimi, nogironlik bo'lgan shaxslar bilan ishlash tizimi, kam ta'minlangan oilalar bilan ishlash tizimi, yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar bilan ishlash tizimi bo'yicha ustuvor vazifalar belgilab berildi. Asosan nogironligi bo'lgan shaxslarni jamiyatga olib kirish, ularni jamiyatni to'laqonli a'zosiga aylantirib, ularni jamiyatga to'liq integratsiya qilish bo'yicha aniq-aniq vazifalar belgilab berildi. Bundan tashqari, kam ta'minlangan, yetim va nogironligi bo'lgan odamlarni og'ir vaziyatdan olib chiqish, ularni ham jamiyatga to'laqonli kirib ketishi bo'yicha aniq vazifalar belgilab berildi. Eng avvalo, mahallada tashkil etilgan ijtimoiy xodim tizimini faoliyati bo'yicha hisobot berildi. Qanday, nima ishlar amalga oshirildi va mahallada amalga oshiriladigan ijtimoiy xizmatlarni kengaytirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Jumladan, protez berish, nogironlik belgilash, boshqa xizmatlarga mahallaning o'zida ariza qabul qilish bo'yicha aniq topshiriqlar berildi.